Bo'lmaydi. Bu juda ham zo'r. Qishloqilar menga merdan so'ramoqchiman hozir. Qayerda xazina yashirilgani haqida. Qani ketdik. Merni oldiga kiramiz. Assalomu alaykum mer. Siz aytishingizcha ba'zi joylarda qanaqalar bor ekan-ku. Xazina bor ekan, qanday qizil chiziqlar bilan belgilangan qishloqlarning. Ha, to'g'ri. Sening yaqin atrofingda seni uyingning to'g'risida tepalikcha bor. O'sha tepalikchada qizil chiziq bilan belgilangan bo'lishi kerak. O'sha yerdagi yer tagida xazina bo'lishi mumkin. Seni yubormoqchiman, senga ko'proq ishonaman. Rahmat mer. Hozir men sizni ishonchingizni oqlab, o'sha xazinani topib kelaman va sizni o'zingizga topshiraman. Men ketdim. Mer menga lopatka bergandi. Tepalikcha dedi u tarafda. Qani ketdik. Ana shu tepalikchada bo'lishi kerak. Mana shu tepalikchani aytgan bo'lsa kerak mer. Qani tezlashib. Mana o'sha qizil chiziq do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Qani asta kavlash boshlaymiz. Qizil chiziqning o'rtasidan. Mana shu tepada turib. Mana sandiq do'stlar, mana xazinani topdim menimcha, o'sha xazinani. Voy do'stlar, qaranglar, bu qancha ko'p almoz bor. Bu almozlarning hammasini olamiz va merga topshiramiz. Mer balki saxiylik qilib bizga ham biroz almozlardan bersa kerak. Sizlarga o'zim tanishtirish esimdan chiqdi. Men Foulplay, hozir sizlar bilan birga shu xazina izlashga chiqqan edik. Videoga yangi kirganlar bo'lsa, hozir biz shu merga hozir olib borishimiz kerak. Qani tezroq borish kerak. Merga tezroq almozlarni olib olib bersak, ishimiz ham tugaydi. Men ham saxiylik qilib bizga ham biroz almozlardan berib qolishi mumkin. Havolar isib ketdi. Bu havo isiganga ham bitta yangi video chiqadi shu videodan keyin. Hali ko'p videolar olishni endi boshlaymiz. Assalomu alaykum mer. Men o'sha xazinani topdim. O'sha xazinadagi hamma almozlarni olib keldim. Rahmat, rahmat. Foulplay, hozir sen sandiqqa qo'yaver. Mayli, senga yordam berib 2 stak almozni o'zingga olib qolishing mumkin. Rahmat mer, siz ishlaringizga. Sizdan eng yaxshi mer yo'q hayotda, bu hayotda. Mer bu yerga almozlar sig'maydi deb qo'rqaman. Boricha sig'dir, bu qolgan o'zing bilan ketaver. O, rahmat mer. Mer ham boy. Ko'rishingiz mumkin qancha almozlari bor merda. Xayr mer, men ketdim uyimga. Boricha sig'aydigancha qo'ydim. Mana do'stlar, video shu yerda tugaydi. Bu xazina izlashimiz zo'r bo'ldi. Yaqinda havo isib ketganiga ham yangi video chiqadi. Kutib qoling. Xayr, sog' bo'ling. Sizlar bilan Foulplay bo'ldi.